Agar bizda eskizmi variant bo'lmasa, Revit'da qanaqa qilib g'oya qilish mumkin? Buning uchun bizga arxitektura bo'limida mavjudda показать рабочий плоскость degani bor. Bu katta daftarga o'xshagan bizga 2 metrni разницадагi maydonni ochib beradi kattadan. Buni to'g'irlash uchun mana bu 2000 turibdi, u millimetrda. 1000 ga bosib qo'ysak, mana 1 metrga tushdi. Endi mana bu liniya modelini tanlab turib, bu 1 metrli setkada o'zimiz kerakli qanaqadir g'oyalarni chizib ko'rishimiz mumkin. Keyin bizada buni chizib bo'lgandan keyin devorni keyin bunga qarab turib markaziy, masalan, ikkinchi qavatga buni o'sha liniyaga nisbatan da markaziga nisbatan ham keyin devorni chizish imkoniyatimiz bo'ladi g'oya qilgandan keyin. Filtre belgilab keyin o'chirib yuborsak ham bo'ladi, liniya kerak emas bo'lsa. Keyin buni o'chirib qo'yishimiz mumkin, foydadan bo'lib bu yoqdan filtre bosib mana liniyani o'zini bunda belgilab turib 50 bosib o'chirib yuborsak bo'ladi. Mana filtrga kirsak mana faqat 8 ta devor turibdi. Filtre bossak mana faqat 8 ta devor.